Hey yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Jokerjon va bugungi videoyimizda mana Ozodbek pastki chiziqcha 2014-yil bola bilan video olishga harakat qilamiz. Короче, video yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biza yangi biza Ne suvga tushib ketdim. Va qani videoga qamollar birinchi bo'lib kompotni uxlatishimiz kerak. Voy, uxlab ketdim уже bu. Temir. Temir bu yoqda ovqat bo'ladi. O'zimda ham ovqat bor. Va kiraman. Yig'risa, maniki ya. Ё-моё. Suvga tushib ketdim. Sen tez boraman, tushunmaysan. Tushunmaysan. Ha. Ye rahmat. Plus, mani joyim. Maniki. Hey. Uxlading. Kam. Mayli, qarang, sandiqdan nima chiqdi. Nima chiqdi? Mana bir stek bilan bitta divan chiqdi. Kam. Ikki stek. Kravatim yo'q. Yuvib qoldi. Kravat yo'q bo'lib qoldi. Ё-моё, qanday bagmi? Balki. Umuman hech bagim yo'q. Kravat. Demak, bu xo'zni daraxt chopamiz birinchi uchrat. Chunki degani kuchayib olish kerak. Men daraxt qidir deb o'tiribman. Mana uylardan bir ikkitasini Temir bormi? so'rarim. Ha? Temir bor. Berang, shu bolta yasab ber. Qo'yog'ini yebsan. Kerak bo'lsa o'zing top, o'zing yasa. To'rtta temirim bor. Qilich yasayman. Yoki tapir yasayman. Tapir. Tapir. Ya'ni boltada, короче. Tapor. Ha, tapir. Ё-моё, shunchalik pastga tushib ketdim. 5 blok qazdim. Sodda kam. Hey, bosh bittum. Ikki bo'lar. Hozir sizni maynoq qilaman. Agar bolalar biza yangi biza, agar shu videoga 10 ta like bo'lsa, ikkinchi qismini chiqaramiz. Yangi biza hozir birinchi videoyim. Men neger bilan qilyapmiz. Qo'yog'san. Verstagim tushib ketdi. Bolalar, iltimos, video yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Или ikkinchi qismini ko'rasizlar. Agar qiziq chiqsa, endi bilmadim endi. Bilasizlar, agar 10 ta like bo'lsa, haqiqiy Minecraft o'ynaymiz. Minecraft, Free Fire, hamma o'yinlar o'ynab ko'ramiz. Xo'p, ko'chat chiqdi, ko'chatchani ekib qo'yamiz. Ana, men yaxshi bilaman-da. Senmi? Ha? Yo'q. Bilmaysizmi, maktabga hammaga 10 mingdan tarqatib chiqqanman. Nechinchi sinfligingni ham aytmaysan. 6A. 6B deganim. Qo'yog'ini Qaysi birlaring 6 3B san. yoki kim agar nechinchi sinf A desanglar like bosinglar, B desalaring like kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Agar V sinf desalaring komment yozinglar. Kimni kommenti zo'r, menga yoqqan, eng ko'p like yoqqan kanalni reklama qilib beramiz. Bitta eshik ham bor. Eshik bo'lsa buyurursin. Kirsa kuznetsani oldingmi? Bitta uyda tanlab olamiz. Mana bazam. Mana divanimni bu yoqqa qo'yaman. Versagimni bu yoqqa qo'yaman. Versagdan esa sandiq yasayman. Sandiqdan esa Sandiqqa Tosh kavlayapman men. Endi toshmi? Xo'p, hozir bittagina daraxtim qoldi. Shu uchun hozir borib chopib kelaman. Кузница ni ham uxlatsam hech kim. Кузница olmadingmi? Bo'ldim, tegma. Karragingni so'g'ir. Nima bo'ldi? Ha? Kurragingni sug'uraman degansang. Bolalar, iltimos, layk bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ili ikkinchi qismini ko'rasizlar. Hozir agar qiziq bo'layotgan bo'lsa, kommentga olovni rasmini tashlab yuboringlar. 3 soniyada kim layk bosib kanalga obuna bo'ladi? Qani sanaymiz. Kanalingni nomini aytdingmi sen? Joker. Jokerjon. Joker. Ha, 3 soniyada qani. Joker kanaliga ham obuna bo'lib qo'ysin. Gabacha. Keyin esa yana nima edi? Nima edi kanal oti? Biznikimi? Yo'q. Hı. Bu. U kim? Kim? Ha. Nima edi? U ta Jokermi? Yo, temir topdim. Yo'q. Ishonmaysan. Yo'q, qani? Voy, Krisa kreativni uxlatib qo'ygan. Yik qo'yog'i. Voy, yana topdim. 24 ta daraxtdan bir stak chiqadi. Bir stagu nechta chiqar ekan? Qani. 4 ta temirim bor meni. Bir stagu 36 ta chiqdi. Xo'p, bunga ikkitalik sandiq yasayman hozir. Xo'p, yana bitta sandiq yasayman. Mana bu yoqqa qo'yaman. U ana devonacha bo'ldi. To'xtaling, cho'pni olaylik. Hozir kimni komment ko'p layk yig'sa, короче, o'shan kanalni reklama qilib beramiz. 5 ta. 6 ta. 7 ta temirim bor. Chat taxtdan nima qilamiz? Shu uchun sandiqqa suv qo'yamiz. Nechta temiring bor sen? Fakel bormi ishqib? Fakelim yo'q-ku. Men uyimda dachitdan bitta kam fakel bor. Qo'yoq. Fakel be. Nolga boraman endi berib. Nima qilamiz shuncha yurib? Qornim och qolib ketgan. Sizda uyingizga eshik qo'yib qo'yaymi? Qishloq topib olaymi oldin? Bitta eshik ortiqchada, короче. O'sha uyingizga qo'yib qo'yaman. Uyingizga qo'yib qo'yaman hozir. Hozir taka uyingga qo'ydim. Hay. Qishloq topib olmay. Hey, qotib qo'yardim. Kuznetsaga qo'yib qo'yaman. Qani? Qanisan hozir taka? Orqangdaman. Orqangdaman. Katta yomg'ir yog'yaptimi? Yo'q. Yomg'ir yog'ayotganga o'xshayapti. Короче, bolalar, shu joyda video tugadi. Video yoqsa kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Ikkinchi qism albatta chiqadi. Hammaga xayr, sizlarni yaxshi ko'raman.